Hamaga salom, hurmatli tangichlar. Bugun sizlar bilan 10 kun davom etgan mishagozlik vaqti shu eventida 18 ta kalit to'pladik, shuni sizlar bilan ochib ko'rmoqchimiz. Xo'p, bu konteyner ichida nima borasi ko'ramiz. Bu konteyner ichida fun profil 13 ta jetilniki bor. Xo'p, obvious bor, 2 ta i kamuflyaj bitta konsept kamuflyaj bor. Yana qanaqa bir Chrysler kamuflyaj i Sherman MK kamuflyaj bor. Xo'p. Bu yerda avatarlar bor i mana bunaqa angarda turadigan shu mashina xullas. Kamuflyaj yana boshqa detallari. Unaqa ko'pchilik yozishdi gruppalarda zo'r nagradalar tushmaganligi haqida. Hozir biz buni ochib ko'ramiz. Bizga omad tilang. Hozir bizda ko'rib turganingizdek 18 ta kuluch bor. Birin-ketin ochamiz buni. Unda boshladik. Birinchi konteyner. Har doimgidek 3 ta booster. Ikkinchi konteyner. Avatar. Uchinchi konteyner. Booster. Booster. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, pastada hisob sanayapti. Talisman, agar siz 10 ta shu konteynerdan ochsangiz, sizga boshqa konteyner beriladi. U konteyner ichidan yana nimadir chiqishi mumkin. Hozir ko'ramiz. 10 ta ochib ko'rgandan keyin buni bilamiz. Yana booster. Ajoyib booster kak raz kerak edi. Boosterlar tushmoqda. Yana booster. Kamuflyaj bermasa ham bo'laveradi bizga. Avatar. Avatar 8-inchi konteyner avatar. 9-inchi konteyner. Booster va 10-inchi konteyner hozir bizga qo'shimcha yana bir konteyner beriladi, adashmasam. Ha, berildi. Biz davom etamiz. 11-inchi konteyner. Booster. Yana booster. Yana avatar. Birorta konsept kamosi yo'qmi bizga? Varga ham shu. Yo'qmi? Tak, 3 ta kaltimiz qoldi. Va oxir kalit bizda, adashmasam. Ha, yana bitta bor. Va nihoyat booster. Boosterlar sonini ko'paytirib oldik. Endi bizda bu yerda qanaqa qilib bu yerda bu konteyner fon profil. Ну, короче, камфляж. Концеп. Бізге обвес берілді. Қазір ғочи обвесі. Я бүргіт мүмін. Орел. Орлан. Шынақы кәпілі. Әгер біз қазір пешті. Яны кіті кері. Бір сот бақыт қопты. Әгер кіті кәрі көсіп етіксе. Қоян нәм ашып көріміз. Xullas shunaqa gaplar. Men xursandman bu konteynerdan. Jonimga tegdi. Shuncha harakat qilib o'ynaysiz-u, sizga faqat booster beraman. Barchaga e'tibor uchun rahmat. Sizlar bilan Usmonov bo'ldim.